Ассаламу алейкум, біздің экран қарсыздан күзатып түрген әзіз тамашабинлер. Машхур брендлерінің логалары ва номларге қарап, олардың тарихы қандай екен ақты еч ойлап көргенмісіз? Ихтимол, олар тасодифан пайда болгендір. Бүгін шу мавзу топланген қызықарлы малыматларны бұл қызық сахифасы арқалы сізге таныштырып отаман. Dunyoning eng mashhur multiplikatsion studiyasi logosida doim ertaknamo qasrning surati tasvirlanib keladi. Dastavval uning prototipi Neuschwanstein nemis qasrlaridan biri bo'lgan. 2006-yilga kelib esa u Paris Disneylandidagi Zolushka qasriga almashtirilgan. Bolalar o'yinchoqlarini ishlab chiqaruvchi Lego kompaniyasining nomlanishi daniyacha Leg Good, ya'ni yaxshi o'ynash ma'nosini bildiradi. Ikkinchi jahon urushi yillarida Coca-Cola kompaniyasining Germaniyadagi bo'limi faoliyati uchun mas'ul bo'lgan xodim Max Kite yangi ichimlik ishlab chiqarishga qaror qiladi. Ichimlik nomi jamoaviy muhokama natijasi hisoblanadi. Kite jamoani qanday nom qo'yish borasidagi fantaziyasini ishga soladi. Shunda jamoa a'zolaridan biri bo'lmish Joyenib Fanta deya taklif kiritadi. Uch yapon yegroliftdan tashkil topgan Nintendo omadni samolarga qoldirish ma'nosini bildiradi. Sam koreys tilidan tarjima qilinganda 3, sang esa yulduz ma'nosini bildiradi. Shu tariqa Samsung so'zini 3 yulduz deb tarjima qilish mumkin. 3 raqami esa koreyslarda katta, ko'p sonli va kuchli degan ma'nolarni bildiradi. Bu qiziq sahifasining keyingi sonlarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.